Opajonim! Bormisan, ukajonim? Jiyanim bilan keldingizmi? Esingizdami, shunaqa vaqtim beshikdan yiqitib yuborgansiz mani? Зато soppa sog'sanu. A? Soppa sog'mi? Qo'ya salim, o'zim shirin toyim o'zimmi? Mani aytyapsizmi? Navaramni gapiryapman. Barishingni qil. Uy, jonim mani, jonim. Danagida mag'zi shirin ekanda. Qiynamasdan o'p. Buni iloji yo'q. Xuddi ukani o'zginasi ya. Ishqilib faqat ko'rinish o'xshasin-da, o'ziga emas. Qarab tur, chakish o'zim o'rgataman, a? Man bir jiyanimni aylantirib kelay. Yoshlikdagi alamni olish vaqti keldi. Qaytar dunyo qaytishini opam bilganlarida edi. Sana aslida lo'lila tashlab ketgan. Opamni bolasi. Mayli opa, yaxshi yetib oling. Bo'pti, yaxshi qolinglar. To'xta, bolam qani mani? Men bilmayman. Bolamni nima qilding? Podvalga qamab qo'ygandim. Xuddi siz bog'chadan mani urib olib kelgandek.